alaykum hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar. Biz yana bir gün izohlab kataylar tashab qo'yaylik dedik. Bu katayimiz uzunligi 2 metr bo'ldi. Eniga 1 metr, bo'yi 1 metr bo'ldi. Karmoshkasi, donishi bo'ldi. Hamma yo'q joyida bo'lib, baquvvat zo'r chiqdi. Paneldan hamma yo'q. Yomg'ir-chachinga chidamli. Mana eshigi ham kattagina bo'ldi. Bir 50 sm eshik qo'yib yubordik. Odam yelka-pelkasiga kirib ketaveradi. Baquvvat chiroqli chiqib qolsa. Hozir mana orqa tomonlarini ko'rsataman. Panel bosilgan. Hoppa. Mana qalinligi 1 cm panel. Qiziqqanlar bo'lsa narxi devorsalaring 8000 so'm. Endi mana bu yerda yana bitta buncha kataylar yasadik. 120 ga 85 ga bo'y 80. 80 emas 60 tomi bilan tom qismi bilan 80 bo'ladi. 400 ming so'm kami bor. Bu yonda endi bo'yi 60 cm, uzunligi 2 metrga 600 ming so'm. Burullarga bor yana. Burullar kataylarimiz bor. Bu ham 2 metrga 1 metr 500 ming so'm. Keyin mana bu yerda kaptaryolar bor, zarur bo'lsa qiziqqanlarga. 1,5 million so'm 700 ming so'm kaptaryo. Kaptaryomizda 18 xona, 10 xona. Hojatxonalar bor, zarur odamlar bo'lsa. Hojatxonalarimizda rosmoni katta-katta qilib qilingan, bo'ylari 220. Endi 1.10, 1.20 uzuni. Bitta odam bemalol o'tirgan darajada. 1,5 million so'm atrofida sotilaveradilar. Kelishaveramiz. Manzilligimizga kelsak, Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Toshqo'rg'on Shabboda 893 536 0631 telefon raqamimiz. Telegramimiz ham shunda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.